Endi y teng kosinus x funksiya bilan tanishamiz. Dastlab kosinus x ning tarifini esga olamiz. Bizga ixtiyoriy x soni berilgan bo'lsin. Bu holda x soniga radian o'lchovi x ga teng bo'lgan burchak mos keladi. Bu burchakka birlik aylanada, ya'ni markazi koordinatlar boshida va radiusi 1 ga teng bo'lgan aylanada mx nuqta mos keladi. Demak, ixtiyoriy x haqiqiy soniga radian o'lchovi x ga teng bo'lgan burchak mos keladi. Bu burchakka mx nuqta mos keladi. Shu mx nuqtaning absissasi cosinus x bo'ladi. Mana hozir absissasini ko'rsatamiz. Mana rasmda mx nuqtaning absissasi ko'rsatilgan. Mx nuqtaning absissasi x burchagining kosinusi deyiladi. Shunday qilib kosinus x ning tarifini esga oldik. Endi kosinus funksiyasiga ta'rif beramiz. Har bir x haqiqiy songa uning kosinusini mos qo'yish uchun moslik kosinus funksiya deyiladi va y ning kosinus x bilan belgilanadi. Bu yerdan bu funksiyaning aniqlanish sohasi barcha haqiqiy sonlar to'plami ekani, ya'ni r teng minus cheksizdan plus cheksizlikkacha ekani kelib chiqadi. Endi y teng cosinus x funksiyaning xossalarini sanab o'tamiz. Birinchi xossasi, yuqorida aytganimizdek, aniqlanish sohasi haqiqiy sonlar to'plamidan iborat, ya'ni r, ya'ni minus cheksizdan plus cheksizlikkacha. Navbatdagi xossasi, qiymatlari sohasi minus 1 dan 1 gacha. Minus 1 ga ham teng bo'laladi, 1 ga ham teng bo'laladi. Minus 1 1 oralig'idagi ixtiyoriy songa teng bo'laladi. Lekin minus 1 dan kichik bo'lolmaydi. Cosinus x 1 dan katta bo'lolmaydi. Navbatdagi xossasi. Y teng cosinus x funksiya juft funksiya, ya'ni barcha x larda quyidagi tenglik bajariladi. Y teng cosinus x funksiya davriy funksiya, quyidagi tenglik bajariladi. Ixtiyoriy x da cosinus x qo'shuv 2π teng cosinus x tenglik bajariladi. Y teng cosinus x funksiyaning eng kichik musbat davri 2π ga teng. Y teng cosinus x funksiya oy o'qini 0,1 nuqtada kesib o'tadi. Faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. 0,1 nuqtada kesib o'tadi. Ox o'qini esa quyidagi nuqtalarda kesib o'tadi. Cheksiz ko'p nuqtalarda kesib o'tadi. Bu yerda k ixtiyoriy butun son. Ya'ni pi taqsim 2 qo'shuv kp 0 nuqtalarda kesib o'tadi. Cosinus funksiyasining navbatdagi xossasi. Y teng cosinus x funksiyasining nollari x teng pi taqsim 2 qo'shuv kp sonlardan iborat. Bu yerda k butun son. Ya'ni x teng pi taqsim 2 qo'shuv kp da cosinus x 0 ga teng bo'ladi. Endi kosinus funksiyasining grafigi bilan grafigini ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz kosinusni sinus x qo'shuv pi taqsim 2 ko'rinishida yozib olamiz. Chunki kosinus x sinus x plus pi taqsim 2 ga teng. Bu yerda keltirish formulasidan foydalanishimiz mumkin. Bu funksiyani grafigini chizish uchun dastlab, ya'ni mana bu funksiyani grafigini chizish uchun dastlab biz sinus x funksiyasining grafigini chizamiz. Mana funksiyaning grafigi chizilyapti. Sinus x funksiyasining grafigi chizilyapti. Mana funksiyaning grafigi chizildi. Endi sinus x funksiyasining grafigini pi taqsim 2 birlikka x o'qiga parallel ravishda chapga suramiz. Mana sinusning grafigi chapga surilyapti. Mana sinus funksiya grafigini biz pi taqsim 2 birlikka chapga surdik. Natijada biz y teng sinus x qo'shuv pi taqsim 2 funksiyasining grafigini hosil qildik. Bu cosinus x funksiyasining grafigini beradi. Shunday qilib cosinus x funksiyasining grafigi mana bu yashil rangda chizilgan grafik bo'lar ekan. Xo'p, bu grafikdan biz cosinus funksiyasining nollarini ko'rishimiz mumkin.
Yukarıda aytib o'tganimizdek, bu funksiyaning nollari pi taqsim 2 qo'shuv kafi sonlardan iborat. Mana 3 pi taqsim 2 dan 0 ga teng, pi taqsim 2 dan 0 ga teng, minus pi taqsim 2 dan 0 ga teng, minus 3 pi taqsim 2 dan 0 ga teng. Umuman x teng pi taqsim 2 qo'shuv kafi nuqtalarida 0 ga teng. Bu yerda k butun son.